Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan bir nechta sitni tekshirib ko'ramiz. Mana bu birinchi sitimiz. 455. Bu sitda siz mana shunday qishloqni ko'rishingiz mumkin. Bu katta qishloq. Bu qishloqda mana shunday temirchining uyi bor. Mana sandiqning ichida nimalar borligini ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi sit. Aytgancha bu sitda yana bitta qishloq bor. Bu kichik, lekin yaxshi qurilganlarga qaraganda yaxshiroq. Mana bu yerda spawner ham bor. Mana bu yerda mana shunday zombini spawneri. Bu yerda uncha emas, ammo mana bu yerda temirlar bor. Keyingi sitimiz. Bu sit 999. Mana bu sitda ham temirchining uyi bor, hamda bu qishloq zo'r, yaxshiroq. Bunda esa temirchim 5 tadan 3 ta olmaydi. Ammo bu sitda spawner yo'q. Mana bu yerda qovoqlar bor. Mana bu yerlar uy qurish uchun ajoyib joylar mana. Qishloqning yonginasida. Mana hayvonlar, qovoqlar, bu yoqlar ham uy qursa bo'ladi. Bu yoq tomon dengiz, bu yoq tomon quruqlik. Mana dengiz bo'yi. Shu bilan ikkita sitning obzori tamom.